might just hit it through a horse. That's something I'll admit. I like both skin, love a melanin. Talk, but she need to talk when I'm stepping in. 30 bottles and she's seen to a cinnamon. I hit the limbo, switch to the broad. I'm a bitch, but I like the party. Pop a turkey, I'm retarded. I'm a broken nigga, I'm cold hearted. That's why I like the black girl, like breathing. Every time she see me, she wanna hate me. Oh, I still like this, please believe me. I step by, I'm on the TV. I can't fuck with broke bitches, they be creepy. She be acting up, she always tryna lay me. But she a black girl, and she freaky. I have her hanging up and wrong like she need me. I never had a bitch who wasn't like that we need to. But I'm pussy good, it tastes like peaches. But she can have it, I don't need it. I'd rather have my money green like Keen. Mashinasiga skromniy navrutlar qilingan, birma-bir sanab o'tamiz. Xo'p, birinchi bo'lib orqa farasi peshochnik bo'lgan, qorong'ida ko'rinishi buni. I difuzor taqilgan, bamperiga Akropovich glushiteli bilan chiroyli chiqqan. Bu yoqda keyin orqa eshik, orqa labovoyiga Solex plyonkasidan urib berilgan, qop-qora tenki beradi. Stoykasini Cobalt'tikiga o'xshatib, matviy qovarilgan. Spark'ti bo'lmaydi. И bu 2 euro bo'lgani uchun tomiga dugga qo'yib berganmiz. Mahkam bo'lib turibdi. Suv pula ham o'tib ketmaydi. Savatskoydek qilib qo'yilgan. Bu yerda 17-inch razmerda Vostin diskasidan taqib berganmiz. Buni polni bo'yadi u bizni. Qora glansiviga, chetlariga qizil qilib kolcha qilganmiz. Juda chiroyli chiqqa. Diska aylangan paytda ham boshqacha vid beradi. Keyin bu yerda bakovimizdan ko'rishingiz mumkin. Karbonga o'xshatib akoprint qilganmiz. Shu suv pulaga chidamli qilib turib, lak qavatini ko'proq qilib qilingan. Uzoqdan chiroyli turadi kunduz kuni ham. I keyin bu yoqda farasini amerikanka faraga o'xshatib, gabaritini tustli bo'lib yonadigan qilib, pavrotni yoqqanda yarqillashadigan qilib qilib berganmiz. Chiroyli chiqadi u ham, ko'p mashinalarga qilib beramiz. Xo'p, saloniga keladigan bo'lsa, salonlari akoprint bo'lgan. Bu mashinani har bitta qilingan detallar istorolarimizda qo'yib borilgan. Knopkalari mana xrom bo'lgan. Temirli, 7D polik, pedalni taqib berganmiz. I amerikanskiy Spark'ga kojinli sdenasini taqilgan bunga. Zavodskoy koji bunga tikilmagan. Bu yerda abagrev knopkalari ham bor. O'zini zavodskoy joyiga o'rnatganmiz. Chap tarafi, o'ng tarafi ishlashlari zo'r. I keyin har doimgidek Malibu 2 pult qo'yib berganmiz. Malibu 2 ham pultini ham juda qulay taraflari ko'p. Ko'pchilik ishlatyapti hozirgi kunda, hamma narsasi ishlaydi. Zavod qilish, ochish, yopish uzoqligi bu yoqda karbonlarimiz qilingan, yaltirab ketadi ko'pchilikniki. Porsche dizayn rullarimiz, baland pastlarini lepistok ko'lib yuborganmiz. Bu yoq tarafi ham signal bo'lgan. Keyin cruise control ishlaydi. Hamma narsasini ishlatib beryapmiz. Buridiganlarigacha xrom bo'lgan. Karpetgacha qo'li taqilgan bunga Cardinal firmasini qolipi birga bir keladi. O'zi bu Cardinalda hamma chexolini, tarpetkalarnikini. I keyin oldi orqa kolonkalar qo'yilgan, qo'yib eshitiramiz. Chiqarishi vashi zo'r, uslitillar bilan qo'yilgan. Keyin bunda qiziqarli tarafi zadniy gurganda bako uchadigan qo'yganmiz. Ko'k oynalar taqib, mana zadniy gurdu. Parkovkaga juda qulay. Orqada kamerasi ham bor. Yana D'ga ursanglar, o'zini eski qanday holati bo'lsa, o'sha holatga qaytib chiqib oladi. Asosiy foydali narsa deb bilamiz, maslahat beramiz ko'pchiligiga. Bu yoqda keyin G-class deflektorlari taqilgan, qorong'ida xira bo'lib yonadi. O'chirib yoqamiz, ko'rishingiz mumkin. Captiva 3 mashinasini to'r qilingan holatini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bunga birinchi bo'lib orqa kamerasi taqilgan Captiva to'rkini. To'r qilganda bunga e'tibor bermaydi ko'pchilik, lekin qo'yib qo'ysanglar chiroyli ish bo'ladi. Bu yerda orqa yarimdorlarni ham yonadigan qovurilgan, difuzorlari bo'yalgan, graylarni qora joylarini ham bo'yatib yuborilgan. Captivaning hamma turidi bu oqarib ketadi. Bo'yatganlar ham norozi ko'pi, ko'chib ketadi karcherdan. Buni sifatli qilib bo'yatib beramiz, murojaat qilsanglar. Usti polni polirovka bo'lgan. Yonib turibdi. O'zini kasbini ustalari qilgan buni. Juda chiroyli qilib qilib berishdi. Eshiklari, pollari, patalog hamma joyi shumizolyatsiya bo'lgan, sifatli qilib. Captivada orqa bagajda muammosi bor, tekkan kasal, lo'qullaydi, taqillaydi.
Isdinalar g'ichildi. Ular shu izolyatsiya qilmasdan turib bartaraf qilib beramiz. Murojaat qursanglar bo'ladi. Captivelarda shunaqa muammo bo'lsa, xo'p, oldi kesu, oldi qismi ham ko'rinishini ko'rsanglar bo'ladi. Derski chiqqan, bunga ksenon taqsivashim ochiladi yanada. Xo'p. Hozirgi payt taqilayotgan faralarda ligrupka qissa bo'ladigan bo'lyapti. Oldingilarda bo'lmas edi, hozirgilarda ligrupkalik qilinmoqda. Keyin Captiva tur qilinganda mana bu detalini ham motivi qilib turib qo'yib beramiz. Ustidan ajrat bo'lmaydi, to'rmi, uchmi, tegidagi seri chasti ham qora bo'ladi. Abrisovkasi ham qora motivi bo'ladi, nikkeli bo'lmaydi. Narxida ham ozgina bayinsa qiladi, arzonroq bo'lishi mumkin. Salonida ham ozgina o'zgartirishlar qilganmiz. Bu yerda akvaprint detallari o'zini gulidan qo'yilgan, ruchkalari, pishalkalari, kalonkalarning chetlari. Mayntfun ustulari bo'lgan, monitor taqib yuborilgan bunga S300. Chiqarishi ham zo'r bo'lgan. Sifati zo'r monitor buni. Teslalarga qaraganda yaxshi ishlab beradi. Chiroyli ham turadi, qo'pol emas. Bu yoqdi. Datchiklar pastga ko'chib o'tgan. Smartfonni disk kirib chiqishi, fleshkalari ham bor. Zadniy kamerasini ko'rsatamiz. Zadniy kamerasi ham Ribby Glass, sifati zo'ri, millimetrgacha taqilsanglar bo'ladi. Bu yoqda Camaro rul taqilgan, Camaro rul eng chempion bo'ladi. Godas katta mashinalarga lekin yarashadi. Sotuvda tortilib qolgan u, lekin zakazga qilib beryapmiz. Bu yerda cruise control'lar ishlaydi, hamma narsasi, signal, mafon ishlaydi. Ikkin tiptronikasini ham o'tkazib yuborganmiz buni. Tiptronikasi ham ishlaydi. Tezroq yurish xohlagan paytingizda aytganingizni qilib beradi. Xo'p, keyin Neoline firmasining 8700 S modelini taqib berganmiz. Hozirgi kunda eng oxirgi antiradarlardan bo'lib turibdi. Ishlashi zo'r, sifati vabshim zo'r. Tavsiya qilamiz, uyaltirib qo'ymayapti. Keyin Captiva Malibu'liga Magicar yoki Star Stop qo'ysa muammo bo'ladi deb ko'pchilik o'ylaydi. Lekin uni sifatli qilib qo'yib bersa, umuman muammo ham bo'lmaydi, ishlashlari ham zo'r bo'ladi. Kelgusida uyaltirib ham qo'ymaydi. Bemalol murojaat qilasizlar, bunaqa mavzu bo'yicha chiroyli qilib qilib beramiz. Xullas, mashina zo'r bo'lgan, haydashli bo'lgan. Komentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiringlar. Yana nima ishlar qilish kerak edi bu mashinaga? Bundan ham zo'r bo'lishi uchun. Sizlar fikrlaringiz bizga muhim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmatlar bo'lsa, nomer qoldirib qo'yamiz. Rahmat.